Bitta xolasinikida yuribdimi? Nima qilib yuribdi bu yoqda? Bu bilan rosa soch yulishdik. Nimaga? Yaqinlashma, o'zim o'ldiraman. Ozgina qoldi, hammasi tugaydi. Bu gaplar endi. Otangni qilgan xatosi uchun sen javob berishing kerak emas edi. Seni yo'qligingga haliyam ishonmayapman. Gula. Aziz! Laziza! Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Dilimni og'ritdi dilimdagilar, tunu kun nomlari tilimdagilar, oftobim, shamolim, selimdagilar. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin Allohim, mehringdan bir xilvat bergin. Zaharlar keltirdi, sharoblar tutdim, g'iybatlar uydirdi, itoblar tutdim, qasamlar ichdilar, savoblar tutdim. Men ularni kechiray, bir qudrat bergin Allohim, mehringdan bir xilvat bergin. Yaxshimisan, o'rtoq? Ancha yaxshiman. Gula. Qoningdan kuchli tinchlantiruvchi dori chiqdi. Nima ichgan eding? Men hech qanaqa dori ichmadim, xola. Qanaqa dori ichaman? Kecha faqat olmali sok ichdim. Oyi, kecha men ham kasalxonaga kelganimda qonimdan tinchlantiruvchi dori chiqqandi. Kimdir uyda bizani uxlatib qo'yapti. Ne sen kelib tekshirtirding? A, necha kundan beri boshimni ko'tara olmay uxladim. Akam olib keldilar. Mana bugun o'zim uyg'ondim.